Barchangizga assalomu alaykum. Bugun biz mana Farg'ona mashina bozoriga yetib keldik va bu yerda sizlar so'ragan avtomashinalarning narxlari haqidagi ma'lumotlarni yetkiziramiz. Demak, biz boshladik. Aytgancha, video roligimizga like bosib, kommentariyada o'zingizning fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Bugungi video roligimiz ikki qismdan iborat bo'ladi. Birinchisida Matiz, Spark, Nexia, Cobalt avtomashinalari bo'lsa, ikkinchi qismda albatta pul topar avtomashinalarni joylaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Video roligimizga like bosishni unutmang. Yilda ishlab chiqarilgan inomarka BMW avtomashinasi. Mana. Sakadiskalik. Mana. Kraskasi qanaqaki? Balonlari yangi ekan-a? Yurganini bilib bo'ladimi aka buni? Nima bo'ladi? Yurganini bilib bo'ladimi? Ya, shuni ham. 85-yil ekan yurganini. Xo'p, salonlari mana. Tashqarasiz kuniga chiroqni. Mana holatlari. Ichki saloni. Aka, bu oldini ochamiz. Oldi qayerdan ochilardi bu? Ochib bering. Kraska toza dedingizmi? Yo'q, bu ochiladi. Motorning ichki ko'kalar radnoy kraska. Ustasi shu bo'lgan holat. Ma'lumotlar radnoy kraska. Bunga metan o'rnatilmagan. Aka, bu metan o'rnatilmagan, benzinga yuradi. Xolasa kelsak metanni o'rnatib beringlar. Metan o'rnatib beriladi ham aka. Mana avtomashina. Zapaskasi bormi? Zapaskasi? Bor. Qayerda turibdi? Ko'rsatib qo'yilgan. Mana zapaskasi. Zapaska baloni ham yaxshi ekan-a? Zapaskasi bor, shunga qilingan 100% mashina. Shunga qilingan. Aka, qancha deyapsiz buni? 4.5 ming. 4.5 ming. Kami bor. Kelishamiz. Variantga ham beramizmi? Yo'q. Faqat naqd pulga. 4.5 ming kami bor. Nomeringizni aytib yuboring aka. Farhod nomerda. 91li. 661 0579 BMW avtomashinasi 1985-yilda ishlab chiqarilgan. 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi mana yangi. Hamma joyini chiroyli qilib ko'rsatamiz. Mana salonlari. Bu yangi omilasi sistemasi. Aka, qancha bu? Kelishamiz mahallani boshlasa aka. Nechi pul beradi? Nechi pul beradi uka? Yurgani mana. Kelishamiz. Aytaveri. Men kelaydim, bitta gapir. Naqsana beradi uka. Meta o'rnatilmagan aka. Kraska toza. Uni changlarini ham artishmabdi. Yurgani 304 ming ekan. Zapaska baloni yangi bo'lgandan keyin albatta bo'ladi. Aka, orqani ochib yuboring. Orqasini bir ko'rsatib qo'ylik. Hozir 79 yo'l. Ikkinchi va uchinchi. 79 yo'l bo'lsa, bersin. Bunaqa. Hujjatlar joyda, akaxon. Qancha deyapmiz buni? 8300 kami bor. 8300 kami bor. Zapaska baloni bor-a? Tagida bor. Ko'rsatamiz mana. Qalpoqlari. Yaxshi bola, aka, mahallani. O'zingizlar hali hozir bor, qarindoshingiz. O'zi bitta joyda. Mana zapaska baloni ham ishlatilmagan. Yangi. Aka, nomeringizni aytib yuboring. Bu yangi mashina, narxi 91li. 91li. 125. 33 83. 2012-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Damas avtomashinasi mana, qadrli do'stlar. Kraskasi qanaqa aka buni?
Kraska toza, balonlar yangi. Mana salonlarini ko'rsatamiz. Chexol, Leonim. 238 000 yurgan ekan aka. Ular yangi sistemasi. Ular yangi kanal ekan. Mana. Kraska toza. Metan o'rnatilganmi aka? Mana ko'rsatamiz. Zapaskasi bormi aka? Bor. Zapaskasi ham bor. Hujjatlar joydami? Hujjatlar joyida. Kolonkalari ham bor ekan-a? Kolonkalari ham bor mana. 65 tali temir metan balon. Hujjatlar joyida. Lyuks. Lyuks. Agregatlar turibdi-kami? Aka qancha deyapmiz buni? 6800 dan tushiraman. 6800 kami bor. Variant ham beramizmi? Faqat naqd. Nomeringizni aytvoring akaxon. 98 558 75 02. Xo'p bo'ladi. 1997 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi mana qadrli do'stlar. Kraskasi 100% bo'lgan. Bo'lgan desa bo'ladi, kraska bo'lgan. Nech bo'lgan? Kraska bo'lgan. 200 kami bor aka. Mana bu yonlari. Chexollari yurganini bilib bo'lmaydi-da buni aka. 627 000 ko'rsatyapti bu yoqda. Mana audio sistemasi ishlaydimi audio sistema? Audio sistemasi ishlaydimi? Magnetofon ishlamaydi. Mana zapaska baloni bormi? Metan o'rnatilganmi? Bor. Metan o'rnatilgan. Mana mashinani holati. Nechtali balon? 65 tali. Hadoylarni ham bir ko'rsatib qo'yish kerak ekanda aka. Hadoylarni ko'rdim. Qancha deyapmiz? 3200 kami bor. Mana. Nomerni ayting aka. 91. 91lik. 674. 37 75. 1998 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi yana bitta mana. Kraskasi qanaqa aka? Polni kraska bo'lgan. Yurgani? 200. Balonlari mana yangi ekan. Ko'rsatamiz hozir yurganini. Mana polik tashlangan. Chexollari gilamchalarni qo'yib qo'yibdi mana. 663 000 yurgan. Yurgani mana ko'rsatib qo'yamiz. U ichkarida ham ko'rinadi. Audio sistemasi bor ekan. Mana bu yoqlari, yuqorilarini ham olib qo'yamiz. Aka, metan o'rnatilganmi? Metani bor. Hujjatlar joydami? Haligi 65 tali temir metan balon. Yurgani 663 000. 1998 yilda ishlab chiqarilgan. 100% kraska bo'lgan. Qancha deyapmiz aka? 30 million kami bor. Variantga ham berasizmi aka? Variantga ham kelishilaveradi. Bir yarimi bo'lsa, yarimini 1 yilgacha berilaveradi. 15 million bo'lsa, mana shu avtomashinani olib ketaveramiz ekan do'stlar mana. Nomeringizni aytvoring akaxon. 91lik. 107. 81 87. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi balonlari yangi emas aka. O'rtacha. Egasi shunaqa deydi-da. Normal holatda. Kraskasi qanaqa aka? 30% kraska bor. Mana. Chexol polik. Yurgani 540 000 yurgan ekan. Mana audio sistemasi
yuqorilarini ham olamiz va ko'rsatamiz. Qadrli do'stlar. Mana shu syomkamizdagi kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Meta o'rnatilgan. Meta o'rnatilgan, mo'zga kattana. Hujjatlar joyida. Mana. Zapaskasi bormi aka? Zapaska balon? Zapaska balon yo'q. 2001 kraska 30% bo'lgan, yurgani. Yurganini aytib o'tdik. Yodimdan ko'tarilib qoldi. Qancha deyapsiz aka? 40 million. 40 million. Kami bor. Kelishamiz. Nomeringizni ayting aka. 118. 118? 28 88. Hujjatlar joyida. 2009 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Mana o'zimizni qadrdon o'tkamiz. Umidjonga qarashli. Balonlari yangi de deyarli. Kraskasi qanaqa bu? Oldida ozgina. Oldida ozroq. Qaytdi o'sha. Shunday mana shu. Kapalaydanmi? Ha, mana shu topib qo'ygan. Ha, keyin mana shu tortilgan keyin. Hop. Yurgani 370 ming. 370 ming yurgan. Chexollar. Kelyonim, mana 370. Ko'rinyaptimi bu yoqda? 371 ming yurgan ekan. Audio sistemasi ishlaydimi? Magnetofon ishlaydimi? Ishlaydi. Zapaskasi bormi yo'qmi? Zapas balon yo'q. Yo'q. Metal o'rnatilgan. Udari yo'q ha? Yo'q. Mashinada. Mana. Ehtiyot qilsin. Nechtali? 80 tali temir metan balon. Opalarni ko'rsatamiz. Mana orqalari. Hujjatlar joyida. Qancha deyapsiz buni? 6 mingdan tushib beramiz-da. 6 ming kami bor. Variantga ham beramizmi? Yo'q. Faqat taqib. Qancha qilib berasiz? Bo'lishini aytib qo'ying. Endi bo'lishi. Kelishiladi. Kelishiladi. Nomeringizni ayting. 94 lik. 444. 0063. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi mana yana bitta. Kraska qanaqa aka? Kraska oldida 30% bor. Oldida. Balonlar normal holatda. Shoki balon ekan-a? 13. Mana chexollar. Bilmaymi? Audio sistemasi. 162 ming yurgan ekan aka. Hadoylari yaxshi. Yaxshimi? Qani ko'rsatamiz. Polli motor qilingan mashina. Yangi motor qilib qo'yilgan. Yog'lari alishtirilgan. Yog'lari alishtirilgan. Metan o'rnatilganmi aka? Metani bor. Nechtali balon? 65 tali. 65 tali temir metan balon. Mana. Chiqaribdi. Qaysi kanalda endi? Vodiy Media. Yutga qo'yasiz? Yutga qo'yamiz. Vodiy Media. Vodiy Media kanaliga. Vodiy Media kanaliga. YouTube'dan kiraverasiz aka. Men kirib ko'ryapman. Aka qancha deyapsiz buni? 6200 dan tushib beraman. 6200 kami bor. Bo'lishimi? Bo'lishini aytib qo'ying aka. 5800 ga beraman. 5800 naqd bo'lsa beriladi. Variantga? Yo'q, variantga. Faqat naqd pulga. Nomeringizni ayting aka. 97 lik. 336. 0645. 1900. 98 yilda ishlab chiqarilgan Damas bir avtomashinasi. Kraska qanaqa aka? Kraska polni. Polni 100% bo'lgan. Balonlar yangi. Udari yemagan. Mana Xayrul akamiz ruxsorni gullatyapti. O'zimni qadrdon akam bo'ladilar. Sog' bo'lsinlar. Damas avtomashinasi. Nechi? 838 ming yurgan. Yilini nechi dedingiz aka? Audio sistema.
Ruxsona tinglanglar. Chexollari. Kraska polni bo'lgan. Mana bu yoqlari. Zapaskasi bormi aka? Zapaska yo'q. Metan o'rnatilgan. Nechtalik balon? 65 talik temir metan balon. Mana ko'rsatib qo'yamiz. Qancha deyapmiz aka buni? 4000 dan chicha tushib beramiz. 4000 dan kami bor. Yili 1998. Nomeringiz aytib o'ring aka. 91lik. 677 4106. Ismingiz? Jahongir akamni avtomashinasi. Qadrli do'stlar, mana Lada avtomashinasi. Yili necha aka? 2007. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraska toza, balonlari mana yangi. Yurgani? 300 ming yurgan. Nechkarlar, holatlari. Boshqariladi. Chexol polik. Bunaqa joylari bor ekan mana. Oyma aka, bir hali 07dan chiqarib olgandim, shani o'rin. Hechimi yo'qda, bittasi Koreyadan telefon qilgan. Koreya aka dedi, 2000 beraman, 2000ni bir oydan keyin beray deb turishi. Aka, orqani ochib yuboramiz, shetdan ochiladimi? Mana 65 talik temir metan balon. 100 talikmi bu? 100 talik. Uzr. Mana kolonkalari ham bor ekan. Kimi 7 yurgani? Yurgani qancha dedik? 300 ming yurgan. Kraska toza. Toza kraska. Hujjatlar joyida. 2006 yılda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. İkinci pozitsiyami aka? İkinci pozitsiya. İkinci pozitsiya. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi tepani toza deyapti. Kalenka kalnizdan tashqari chiqadi yo'q. Balonlar? Balonlar yangi. Yangi. Saka diskali. O'zini quyonchi diskasi. O'zini diskasi. Akkumulyator yangi. Akkumulyatorlari ham yangi ekan aka. Gidrolika. Bez konditsioner ma aka? Konditsioner. Nega konditsioner turdi? Bo'ldi. Ko'rdik. Ana. Yurgani qancha aka? Yo'qlari ham almashtirib qo'yilgan ekan. Yurgani qancha? Salonlarni ham ko'rsatib, salonlari ham tiniq. Orqa ochiqmi o'zi? Ochiladi, tormozni bosib turib, keyin bossiz bu sekreti bor. Tormozni bossang, knopkani bossang. Yurgani qancha dedingiz aka? Yurgani 400 dan oshib qolgan, sababi yuradi shuncha vaqt. Ha. Bo'ldi. Toshnisini bilib olaylik yurganini. Turiz 96 ming yurgan ekan, do'stlar mana. Navdi sistemas. Rossiyadan qilishadi. Chexollari. Orqalari mana. Ikkinchi pozitsiya. Ozginada, ko'p emas. Zapaskasi ham bormi akaxon? Zapaskasi bor, qilib beraman, zapaskasi bor, ha. Lekin hozir kelgani yo'q xolos. Temir gaz balon. Nechtalik bu aka? 100 talik. 100 talik temir metan balon mana. Yangi metan. Yangi ekan. Yapiring. Aka, necha pul deyapsiz buni? 7000 dan ozgina tushirib beryapti. 7000 kami bor, ko'p emas, ozroq kami bor. Ozgina ko'p emas. Mana istarasi bor mashinani. Hamma joyini rul tushadi, chiqadi, ikkinchi pozitsiya. İkinci pozitsiya. Nomeringizni aytib o'ring aka. 91lik. 91lik. 277-44. 277-44. Yili necha akaxon? 2017 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasi. Gidrolika, akkumulyatorlari yangi. Mana metan o'rnatilgan ekan. Bor metan. Konditsionerlik. Bor. 1 da 1 yarim.
yaxshi odamlar. Mana yuqorida. Qancha yurgan aka? 68 ming. 68 ming yurgan. Balonlar normal holatda. Kraskasi qanaqa aka? Kraska toza. Rulla qilingan. Nima qilingan? Rulla qilingan, mobilniki. Ha. Mana salonlar to'liq tashlangan. Yurgani ko'rsatib qo'yamiz. 69 ming aka, aka. 22 daraja iliq bo'ladi. Audio sistemasi. Mana bu yo'llar. Archi bilan gaplashyapsiz sendagi. Vodiy media kanaliga qo'yyapmiz. Akaxon orqa ochiq ekan-a? Zapasana tushmagan. Raskat toza. Toza 100%. Metta o'rnatilganmi aka? Metallari bor. Aka, mana shuni olaman. Nechtali bu? 95 tali. 95 tali temir metan balon. Zapaskasi umuman tushmagan. Mana shu demak, bitta ko'taramiz. Mana. Gap yo'q. Aka, qancha deyapmiz buni? 9 ming gapizcha kam. 9 ming, biroz kami bor. Bo'lish qancha qilib beramiz? 6,5 ming bo'ladimi? 8600 aka. Qancha? 8600. 8600. Natura aytvoribsiz buni. Biroz. Xo'sh, nomeringizni aytvoring akaxon. 91lik. 114 28 83. 81. 2008 yilda ishlab chiqarilgan. Nexiki avtomashinasi 210 ming yurgan. Kraskasi qanaqa aka? Kraskalari bor aka, 30% kraskasi bor. Ikkinchi pajisami aka bu? Ikkinchi pajisi. Delkor akkumulyator. Gidrolika 5,5 mingdan o'tib beramizmi? Mana. 2008. Tushmaydi. Qaynatib olgan ekan avtomobillarni. Bo'g'irni ham ko'rsatgan zalat. Havolar ham sib ketdi. Yurgani qancha dedingiz aka? 215 ming. Meta, orqani ochmabman-da, aka ochib yuboring. Bo'ldi, xo'p. Nechtali balon aka bu? 100 talimi? 100 tali. Zapaskasi bor, yangi. Qancha deyapmiz aka? Qancha dedingiz? 5,5 mingni o'tib beramiz. Kolonkalari ham bor ekan. Ikkinchi pajisi. Nomeringizni ayting aka? 283. Nechlik? 91lik. 91lik 283. 16-12. 16-12. Ismingiz? Andino. 2012 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Yilini ko'rsatamiz mana. Konditsionerli, luks konditsioner. Atlanta akkumulyator. Gidrolika. Meta o'rnatilgan ekan aka. Kraskasi qanaqa? Kraska yo'q ekan. Kraska toza. Mana balonlari yangi. Sakadiskali. Mana bu yo'llar. Yurgani qancha aka? 150 ming yurgan. Polik, chexol, lelonim. Mana bu yo'llari. Antradari ham bor ekan. Koja salon. Mana bu yo'llar. Orqa ochiqmi? Ochilmadi hozir. Nechtali aka temir metan balon? 100 tali temir metan balon ha? Zapaskasi yangi ekan aka, tushmaganmi? Tushmagan ekan. Qoyil.
Kraska toza, 2012. Yurgani qancha dedik? 150. 150 ming yurgan. Kraskasi toza. Aka, nech pul deyapsiz buni? 7000 deyapsiz aka. 7000 kami bormi? Namuncha qimmat aka. Qancha qilib beramiz? Oladigan bo'lsangiz aytaman aka. Olaman aka. Ayting. Kelishtirib beramiz. 6,5 ming bo'ladimi aka? 6,5 ming aka. Bo'lishi 6,5 ming. Nomeringiz ayting aka. 99-lik. 002. 77-78. Ismingiz? Tolibjon. Tolibjon akamizga qarashli. Telefon qilaverasizlar. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Best Matiz avtomashinasi. Mana. Balonlari yangi balonlar. Yangi. Roza ham yangi mahsul, lekin yangi de. Deyarli. Kraska qanaqaki? O'ng qo'l qanotda ozgincha petnosi bor. Oldini ochib qo'yamiz. Ochildi. Orqani ochib. Ochildi mana. Yurganini ko'rsatib qo'yamiz. $31,000 mi? $314,000 ekan. $11,000. $311,000 yurgan ekan. Ana mamlaka chexollar, gilamchalar tashlab qo'yilgan. Kraska oldida ozgincha petno bor. O'ng qanotda. Gidrolika. Konditsionerli maki? Konditsionerli. Porsche motor. Mana bu yoqlari akkumulyatorlari. Yangi akkumulyator. Akkumulyatorlari ham yangi. Orqasini bir ko'rsatib qo'yamiz. Zapaska baloni bormi aka? Dokumentlar joyda. 65 tali temir metan balon. Zapaskasi mana. Aka qancha deyapmiz? 4800. Kami bor. Nomeringizni ayting. 90. 90-lik. 631 7881. 2007-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Best Matiz avtomashinasi mana. Oldi ochiqmi uki? Kraska qanaqa? Kraska to'rtta joyda bor. Best konditsioner ekan mana, gidrolika. Meta o'rnatilgan. Akkumulyatorlari mana. Kraskasi qanaqa dedingiz? To'rtta joyda bor. Mantlar ham bo'lgan ekan-a. Balonlari voy bu yedirilib ketibdi-yu. Yangilash kerak ekan-a. Zapaskasi bor? Zapaskasini qo'ydik. Qo'ydinglarmi? Zapaskasi ham yo'q ekan, hop. Mayli, mana salonlari. Chexol polik tashlangan. Orqa ochiqmi? Orqa. Ochdik mana. Yurganini ko'rsatamiz. Yurgani. Yilini nechi dedingiz? 2007. Ha, anaqa. Boshqarlar ekan. 2007. Yurgani 605 ming. 75 tali mi, 65 tali mi? 80 tali. 80 tali temir balon. Zapas baloni bor. Zapas baloni. Shetda turibdilar. 4000. 4000 kami bor. Xo'p, nomeringizni ayting. 90-lik. 90-lik. 408. 34. 71. 71. Yashang, mana shu jiyanimizga qarashli. Vodiy kanaliga salom. Tug'un aka rahmat. Sog' bo'ling. Vodiy media, ha? Rahmat. 2012-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Matiz avtomashinasi. Nechinchi pochta aka bu? Men o'g'lim, ha, o'g'lim. Nechinchi pochtasi? Rahmat onajon. Deluxe. MX mana.
Balonları normal holatda. Kraskasi qanaqaki? Kraska 2 kaniz tayda xolos. Toza. Kraska toza deyarli. Mana salonlari polik tashlangan. Yurgani qancha? Yurgani 65 ming. Yurgani 65 ming kilometr yurgan ekan. Audio sistemasi mana. Oxirlarini ham oldini ochamiz. Ochiq ekan. Orqani ham ochib qo'yilik. Yili necha dedingiz? 2012 ya? 2012. Gidravlika. Bez konditsionermi aka bu? Ha. Bez konditsioner. Metan o'rnatilgan mana. Yangi qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Hujjatlar joyida aka? Uyi nimada? Razvilkada bittasi, ikkinchisi tashlari. Mana bu yoqlari, bakoylari mana bunaqa. 65 talimi aka bu? 65 tali temir metan balon. Zapaskasi bor, yangi tushmagan ekan. Hujjatlar joyida. Aka qancha so'rayapmiz bunga? 5000 deyapmiz, tushib beramiz. 5000 deyapmiz, tushib beramiz. Garantiya ham beramizmi? Yo'q. Faqat naqd pul. Mana. Xo'p bo'ladi. Kraska qayerda dedingiz? Bitta karnizi tagida. Karnizi tagida 2. Mana bitta. 2012. Rixtovka bor mana shu yerda mana. Aka nomeringizni aytib yuboring. 680 22 25. 680 22 25. Ha. Xo'p. Bitta mashinasi best. Gidravlika, konditsionerli mi aka? Konditsionerli. Temir gazi bor. To'rt poshli. Akkumulyatorlari yangi. Mana. Balonlari yangi. Balonlari urilmagan. Yaxshi ekan, best avtomashinasi. Kraska qanaqa? Kapot tuzda bor. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Mana salonlari. Yurgani qancha aka? 190 ming aka. Ko'rsatib qo'yiligi. 191 km yurgan ekan mana. Audio sistemasi. Bu vodiymaga bor. Orqani ochib yuboring aka. Vodiymaydi kanal. YouTube'dan chiqadi. 75 tali mi aka? 65 tali. Temir metan balon. Hujjatlar joyida? Joyida, hamma joyida. Zapaska baloni yo'qmi? Zapaska baloni yo'q, zapaskasi yo'q ekan. Xo'p, kraska oldida ozgincha bor ekan xolos. Yili necha dedingiz? 2012. Qancha so'rayapsiz bunga? 4600 so'rayapsiz. 4600 so'rayapsiz. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Mana. Nomeringizni aytib yuboring. 91. Kami bormi? Qancha qilib beramiz? Bo'lishi. Qancha qilib beramiz? 4400 qilib beramiz, a? Bo'lishi. Hujjatlar joyida. Nomeringizni ayting. 91. 91lik. 398. 38. 78. Aptini o'qib qo'yamiz bir. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Bez konditsioner, aka? Простоймы бы? Простое. Краски? Олда оркасы да озгене бол. Краскасы ёмы? Тоза мы? Тоза. Балонлары мана. Нормал хол этты. Аркен кюраманда олда. Юргена канча аки? 101 мин. Чи холлары мана? Оркасы очып коямыз. 101 ming yurgan. Audio sistemasi. YouTube'ga qo'yar. Kraska toza. Yili necha dedingiz? 2010. Hujjatlar joydami aka? Hujjatlar joyida. Metan o'rnatilmagan. Zapaska baloni normal holatda bu ham. Qancha deyapmiz aka? 4000 deyapmiz. Tushib beramiz. Kami bor.
Mana mana bu qadirdon akalarimiz bizi Vodiy Media kanalini muxlislar ekan, ortimizda yuribdi. Rahmat. Shunchalik bizga muxlislik qilayotganlaring uchun. Aka, nomeringizni aytib yuboring. 28. Nechilik? 91lik. 328 84 30. Rahmat aka. Ishlaringizga omad, sog' bo'ling. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Aka, bu prostoymi? Prostoy, bez konditsionerli bo'ladi. Atlant akkumulyator, mana akkumulyatori. Metan yo'q. Metan qo'yilmagan. Balonlari yangi ekan mana. Aka, endi mana shu yerda hozir ko'rsatib qo'yaman. Oldilarini. Rossiyalarda ham. ₺206,000 yurgan. Mana bu sistemasi. Zapaskasi bormi aka? Bor zapaskasi bor. Hujjatlari joyida. Orqani ochib yormayapman-da aka, iltimos ochib yoring senda. Ko'rsatib qo'yamiz. Kraska toza dedingizmi? Kraska toza. Ochildimi? Ochilmadi aka. Kalta ochib yuborasiz shekilli. Mayli, zapaska baloni bor. Yangi. Xo'sh. Qancha dedik aka buni? 3700 deyapmiz. Ko'p emas, ozroq o'tib beriladi. Kelishiladi aka buni. Xo'sh, nomerni ayting aka. 328-91-li 328 82-86 82-86 2006-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi Best. Mana. Kraskasi qanaqa aka? 50% kraska. 4 poshinli gidrolika. Bez konditsioner ekan aka. Metan o'rnatilgan akkumulyatorlari mana. Balonlari normal holatda. Hujjatlar qanaqaki? Hujjatlar joyida. Mana yurgani 332,000 yurgan ekan. Audio sistemasi. Mana. Poliklar tashlangan. Aka, futbol muxlis shekilli aka, futbolga qiziqarkansiz. Qaysi komandaga baletlik qilasiz? Fransiya. Gap yo'q. Qaysi futbol muxlisini yulduzini muxlissiz aka? Messi. Ana. Bu aka temir mes ekan. Scotch. Zapaskasi yo'qmi aka? Zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'q. Aka, buni qancha deyapmiz? 3000 ga beramiz. 3000 beramiz. Kami yo'qmi? Kami yo'q. Naqd 3000 bo'lsa berilar ekan. Nomeringizni ayting aka. 90lik 500 533 33 2017-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Matiz avtomashinasi mana, qadrli do'stlar. 20,000 yurgan. Kraska toza. Balonlari yangi. Mana. O'chirib qo'yamiz. Mana yurganini ko'rsatamiz. Audio sistemasi ishlab turibdi. Oldini ochamiz. Ana, uyga minib olib beriladi. Hujjatlar joyida. Akamning o'zining nomlarida. Osongina hal bo'ladi. Aka, bez konditsioner ekan bu. Bu g'irt prostoy ekan bu. Prostoy. G'irt prostoy, Atlant akkumulyator.
Traskan toza dedingiz. 2017 dedingiz. Antifrizdan zavoddan chiqqan. Kalonkalari ham bor ekan, aka. Mana. Magnitofon. Mana shu beraymi? Kalonkalari. Tomat kalonkalari. Zapaskasi bormi, aka? Zapaska tushmagan da. Tushmagan. Hoppa. Mana zapaskalari. Zapaska balon tushmagan mana yangi. Mana bunaqangi damkratlari. Kalonkalari mana. Yangi qo'yilgan ekan. Aka qancha deyapmiz buni? 2017 kraska toza. 5300 dan tushib beramiz. 20 ming yurgan. 5300 kami bor. Kami bor. Variantga ham berasizmi, aka? Yo'q, yo'q, variant. Faqat naqd pul. Nomerni ayting, aka. 90lik. 290. 290? 23 76. 23 76.